assalomu alaykum aiz yondoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun ko'pchilik obunachilarimizni iltimosiga ko'ra tug'ruqdan keyingi razрывlar to'g'risida ma'lumot berib o'taman va bu разрыв uh, bo'lganda ba'zi ayollarda ochilib ketish holatlari ham kuzatiladi mana shunday ochilib ketish holatlari kuzatilmaslik uchun va ular yaxshi bitib ketishi uchun nimalarga e'tibor berish kerak va shu bilan birga mana shu razrыв bo'lmaslik uchun ayollar nimaga e'tibor berishi kerak eng birinchi o'rinda albatta ayollarga e'tiborli bo'lish kerak homiladorlik davrida o'zini haddan tashqari yaxshi уход qilish kerak va vazniga ham e'tiborli bo'lish kerak ya'ni vazn qancha kattalashib ketayotgan bo'lsa demak bola ham shuncha kattalashayotgan bo'ladi bolani har doim mana shu judayam kattalashib ketmasligiga e'tiborli bo'lishingiz kerak chunki aynan bola kattaligi kattalashib ketishi mana shu uh, razrivlarga olib keladi ya'ni jinsiy uh, a'zoda uh, yirtilishlarga olib keladi ba'zan bu yirtilishlar ya'ni uh, yirtilgandan keyin tikishlar bular uh, asosan uh, tug'ruq jarayoni og'ir kechgan uh, taqdirda bo'lib o'tadi paydo uh, bo'ladi bu o'z uz, o'zidan yirtilib ketishi mumkin ayollar jinsiy a'zosi akeyingi o'rinda shu um, shifokorlar tomonidan uh, sizga birozgina yordam berish bolani yaxshi chiqishiga yordam berish maqsadida kesishlar razрiвlar amalga oshiriladi razrivlar ichki va tashqi bo'ladi asosan ya'ni ichkari tarafdan o'zi asosan yirtilish holatlari kuzatiladigan bo'lsa tashqi tarafdan albatta shifokoringiz sizga birozgina yordam beradi birinchi daraja ikkinchi va uchinchi darajasi bo'ladi birinchi daraja birozgina yirtilishlar bo'ladi ya'ni asosan ichki yirtilishlar paydo bo'ladi ikkinchi daraja ham ichki ham tashqi bo'ladi uchinchi daraja esa mana shu ham ichki ham tashqi va mana shu tashqi kesihish bu to orqa peshob teshigigacha boradigan bo'lsa bu uchinchi daraja hisoblanadi oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam birinchi darajada mana shu ertilgan joy yarim santimetr oralig'ida bo'ladi ikkinchi darajali bo'ladigan bo'lsa ikki santimetr bo'ladi yoki bo'lmasam birozgina kattaroq uch santimetr bo'lishi mumkin lekin uchinchi daraja bo'ladigan bo'lsa ikki santimetrdan yuqorilab ketadi uch 4 santimetr ba'zan 5 besh gacha boradi uh, demak mana shunday holat bu demak sizda 3 daraja hisoblanadi endi buni sababi nima eng birinchi sababi bu albatta uh, ayolda uh, bolani haddan tashqari kattaligi ya'ni o'ziga e'tibor bermagan keyingi o'rinda sheyka birozgina kichkina bo'ladi ya'ni bachadon bo'yni yaxshi ochilmaydi mana shuni evaziga ham sizda yirtilishlar paydo bo'lishi mumkin keyingi o'rinda ayolni yoshi ham ba'zan ayollar yigirma besh yoshdan keyin yigirma olti yoshdan keyin tug'ruqni amalga oshirgan taqdirda bu holatda ularni umuman organizmi anchagina baquvvatlashib qolgan bo'ladi hattoki jinsiy a'zongiz ham anchagina elastiklikni yo'qotadi mana shuni evaziga ham sizda yirtilishlar paydo bo'lishi mumkin keyingi o'rinda hadan tashqari toz suyaklaringiz mayda bo'ladigan taqdirda ya'ni toz suyaklaringiz yaxshi ochilmagan taqdirda keyin bola boshi bilan emas oyoq tarafi bilan keladigan taqdirda ham ba'zan agar ə, siz umuman kesarcha kesish usulini xohlamaydigan bo'lsangiz o'zim tug'ib olaman deydigan bo'lsangiz albatta jinsya a'zongizda yirtilishlar paydo bo'lishi mumkin keyingi bachadon bo'ynida haddan tashqari ko'p eroziya paydo bo'lgan taqdirda yoki displaziya bo bo'lgan taqdirda ham aynan sizda kesish amalga oshiriladi keyingi o'rinda agar sizda bolangiz bir emas ikkita yoki uchta bo'lgan taqdirda ham ba'zan kesishlar amalga oshirilishi mumkin ayolni jussasi haddan tashqari kichkina bo'lgan taqdirda ham sizga kesishlar amalga oshiriladi shuning uchun ayol nimaga e'tibor berishi kerak eng birinchi o'rinda albatta bolani kattayib ketmasligiga keyingi o'rinda siz 35 haftalikdan 36 haftalikdan boshlab uход qilib boshlashingiz kerak ya'ni jinsiy a'zoni kengaytiruvchi yog'lar bo'ladi oddiygina zaytun yog'idan foydalangan holatda ham siz jinsiy a'zongizni massaj qilsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam jinsiy aloqa vaqtida mana shunday smazkalarda yoki oddiy zaytun yog'idan foydalangan holatda siz jinsiy aloqada bo'ladigan bo'lsangiz ya'ni o'ttiz besh o'ttiz olti haftalik bo'lgan taqdirda har kuni massaj qiladigan bo'lsangiz bu holatda xoğulətdə... jinsiy a'zoni elastikligi oshadi bola birozgina katta bo'lgan taqdirda ham kallachasi mana shu jinsiy a'zongiz elastikligi katta va yaxshi cho'ziladi buni evaziga sizda razriflar bo'lmaydi keyingi o'rinda bolani yaxshi aylanishiga ham e'tiborli bo'ling bola o'sha 7-6 oylik bo'lgan taqdirda hech qachon tepaga qarab yotib olmang har doim u boshga, bu yon boshga qarab yotishga harakat qiling bola yaxshi aylanadi keyingi o'rinda siz kuchukchaga o'xshagan holatda polda u yoqdan bu yoqqa charchab qolmasdan biroz yana yurishingiz tavsiya qilinadi bu ham bolani yaxshi aylanishiga sabab bo'ladi lekin siz o'zingiz jussangiz haddan tashqari kichkina bo'ladigan bo'lsa u holatda bolani ham juda ham kattartirib yubormaydigan bo'lsangiz o'zingizni vazningizga mos qilib ana o'shanda siz bolangizni eson bag'ringizga bosib olasiz hech qanday razрыв bo'lmaysiz razirlarni oldini olish to'g'risida ma'lumot berganman kichkina kanallarimga ham albatta alohida video chiqarib tayyorlashga harakat qilaman endi razrevlar bo'lgan taqdirda biz nimaga e'tibor berishimiz kerak eng birinchi e'tiborimiz bu tozalikka e'tibor berishimiz kerak prokladkangizni har 3-4 soatda almashtirib turishingiz tavsiya qilinadi keyingi o'rinda sizni yoningizda albatta ramashka bo'lishi kerak Ramashkani qaynatgan holatda yoki oddiygina damlagan holatda roddomdan chiqqandan keyin albatta roddomdan chiqqandan keyin tug'ruqxonadan chiqqandan keyin uyda faqat mana shu iliq holatda juda yam issiq bo'lmasin iliq holatda romashka bilan yuvadigan bo'lsangiz jinsiy a'zoga har xil infeksiyalar tushmaydi tug'ruqxonada ham iloji boricha o'tirmaslikka harakat qiling iloji boricha ko'p o'tirib qolmang to'g'ri har zamonda o'tirasiz-ku, ko'proq yotishga harakat qilishingiz kerak chunki ko'p o'tirish ham mana shu razrivlarni ochilib ketishiga bir ko'makchi bo'ladi desam bo'ladi keyingi o'rinda siz juda yam e'tiborli bo'lishingiz kerak mazlar agar buyuradigan bo'lsa albatta sotib olishingiz kerak ba'zan romashka bilan emas albatta sizga agar ikkinchi uchinchi daraja bo'ladigan bo'lsa tavsiya qilinadi miramisten yordamida yuvish yoki xlorgeksin yordamida yuvish tavsiya qilinadi yoki bo'lmasam degani bo'ladi o'sha sepa degani bilan birozgina har kuni sepib tursangiz bo'ladi keyin iloji boricha paxtali matodan tayyorlangan ichki kiyimlar kiyishga harakat qilishingiz kerak keyingi o'rinda iloji bo'lsa oddiygina kir sovunni har kuni oz ozdan kesgan holatda yangi kir sovun bilan yuvish ham tavsiya qilinadi uyga borgandan keyin bular roddomda vaqtingiz albatta shifokorlar sizga antiseptik buyurishi mumkin o'zlari kerakli dori darmonlar bilan perviska qilishadi bular sizda razrevlar yaxshi bitishiga yordam beradi raddomda vaqtingiz umuman o'ylanmaysiz lekin uyga borganda albatta siz yuvish jarayonida mana shu sovundan foydalanadigan bo'lsangiz oddiy kir sovunni bir martagina ishlatishingiz tavsiya qilinadi ozgina kesib olib bir marta ishlatib tashlab yuborasiz ikkinchi marotaba buni ishlatmaysiz yuvayotganda ishqalab yuvmang ham ehtiyotkorlik bilan yuvishga harakat qilishingiz kerak iloji bo'lsa yurishni tug'ruq o'tkazilgandan uh, amalga oshirmang iloji bo'lsa ikkinchi kun birinchi emas ikkinchi yoki uchinchi kuni oz ozdan yurishga harakat qilishingiz kerak ichingiz qotishiga albatta yo'l qo'ymang ich qotishi sizda razrivlar ochilib ketishiga kuchanch keladigan bo'lsa ochilib ketishiga bir sababchi bo'ladi shunig uchun har doim yoningizda glitserenviy svecha bo'lishi kerak roddomga borishda ham albatta olib oling chunki tug'ruqdan keyin sizda ich qotishlar paydo bo'lishi mumkin ko'p o'tirishni bir hafta o'n kundan keyingina amalga oshirishingiz mumkin emizayotganda ham o'tirib emizmaslikka harakat qilishingiz kerak uch kilodan og'ir yuk ko'tarmaslikka harakat qilishingiz kerak jinsiy aloqani bir yarim ikki oydan keyingina amalga oshirsangiz bo'ladi mazi yoki bo'lmasam виshnevskiy ma yoki salkaserel mazi tavsiya qilinishi mumkin bular yaralar yaxshi bitishiga va infeksiya tushmasligiga shamollashini oldini olishda yaxshi yordam beradi bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling